Assalomu alaykum. Andijon viloyati Bo'ston tumani Davlatobod muzeyida joylashgan 19-20 sonli konturdamiz. Bu joy 15 gektar bo'lib, uzunligi 600 metr, bo'yi 200 metr. Bu yerda torg'iz ekilgan. Hozirda torg'izlarimiz bugun 18-iyun kuniga shu holatda 24-iyun kuniga pishib yetishadi. Xudo xohlasa, bu yerga 100 ta dehqon xo'jaligi biriktirilgan. Dehqon xo'jaliklarda har biriga 1,5 sotixdan to'g'ri keladi. Bu yerga mahsulotlarda ishlab chiqarish uchun Sarkor Golden ishlab chiqarish kooperativa biriktirilgan. Mahsulotlarimiz, torg'izlarimiz yetishtirilib, bozorga olib chiqib, oxiri yig'ishtirilgandan so'ng bu yerga yana daromadli mahsulot ekib, dehqon xo'jaliklarida daromadini oshirishga harakat qilinmoqda.